Mana qarang, dodam yetkaldi. Hop. Ilmsiz yaqinlashib bo'lmaydigan ishlardan bittasi elektrika. Hozir tok ursa, inangiz Uchqo'rg'onni ko'rasiz. Voy, ahmoq bola, bu hamma pul elektriklarda. Hozir o't betini keladi, to'g'rilaydi-da, hamma pulni o'sha olib ketadi. Undan keyin o'zimiz qilsak o'zimizga bo'ladi shu pul. Bobo bilan ishingni qil, aqlingni qilma menga. Tinchlik bo'lsin. O'zim qilib o'zim olaman hamma pulni. Yetdim, 1500 1500. Men kimman o'zi? Eslolmayapsan. Ustamanmi? Qanaqa usta? Men ustaman. Sen shogirdsan. Bosh taglatgani qoldi. Hop, hop. Ish qilib tinchlik bo'lsin-da.